bolajon to'y bola, aytaylik biz xushnavo. To'y bolajon to'y bola, davramizga marhabo. To'y bolajon to'y bola, aytaylik biz xushnavo. To'y bolajon to'y bola. Marhaba to'y bolajon to'y bola, aytaylik biz xushnavo. To'y bolajon to'y bola, davramizga marhabo. To'y bolajon to'y bola, aytaylik biz xushnavo. To'y bolajon to'y bola. To'y bolajon to'y bola, toy chopdi bir kelashgan. To'y bolajon to'y bola, davramizga marhabo. To'y bolajon to'y bola, aytaylik biz xushnavo. To'y bolajon to'y bola, davramizga marhabo. To'y bolajon to'y bola, aytaylik biz xushnavo. To'y bolajon to'y bola. Marhabo to'y bolajon to'y bola, aytaylik biz xushnavo. To'y bolajon to'y bola, davramizga marhabo. To'y bolajon to'y bola, aytaylik biz xushnavo. To'y bolajon to'y bola, davramizga marhabo. To'y bolajon to'y bola, aytaylik biz xushnavo. To'y bolajon to'y bola, davramizga marhabo. To'y bolajon to'y bola, aytaylik biz xushnavo. To'y bolajon to'y bola. 8tv.uz taqdim etadi. Quvontirib doya amma xolani, to'yina chorlabdi hamma bolani. Quvontirib doya amma xolani, to'yina chorlabdi hamma bolani. Yasanibdi giyiblar choponlarni, yasanibdi giyiblar choponlarni. To'y bolani bo'ylarina bir qarang, to'y bolani to'ylarina bir qarang, to'y bolani bo'ylarina bir qarang, to'y bolani to'ylarina bir qarang. To'ylar berish o'zbekimni odati, farzand kamolidir asl niyati. To'ylar berish o'zbekimni odati, farzand kamolidir asl niyati. Qutlu bo'lsin shu yil shuni sunnati, qutlu bo'lsin shu yil shuni sunnati. To'y bolani bo'ylarina bir qarang, to'y bolani to'ylarina bir qarang, to'y bolani bo'ylarina bir qarang, to'y bolani to'ylarina bir qarang. To'y bolani bo'ylarina bir qarang, to'y bolani to'ylarina bir qarang, to'y bolani bo'ylarina bir qarang, to'y bolani to'ylarina bir qarang. 3w.8tv.uz. Karnay surnay sadolari yangridi, ergash ham hazzati qo'shiq tinglidi. Karnay surnay sadolari yangridi, ergash ham hazzati qo'shiq tinglidi. Boylarini og'asina danglidi, boylarini og'asina danglidi. To'y bolani boylarina bir qarang, to'y bolani to'ylarina bir qarang, to'y bolani boylarina bir qarang, to'y bolani to'ylarina bir qarang, to'y bolani boylarina bir qarang, to'y bolani to'ylarina bir qarang, to'y bolani boylarina bir qarang, to'y bolani to'ylarina bir qarang. Onajon o'ynang bugun to'yimda, quvonchingizni ko'rish o'yimda. Dasta dasta gul teray, hammasin sizga beray, siz faqat o'ynab bering to'yimda. Hey, dasta dasta gul teray, hammasin sizga beray, siz faqat o'ynab bering to'yimda. Onajon o'ynang bugun to'yimda, quvonchingizni ko'rish o'yimda. Dasta dasta gul teray, hammasin sizga beray, siz faqat o'ynab bering to'yimda. Hey, dasta dasta gul teray, hammasin sizga beray, siz faqat o'ynab bering to'yimda. Ona, dardga shifo so'zlaringiz, ona, mehr to'la ko'zlaringiz, ona, To'ylar qutlu bo'lsin. To'ylar qutlaylik. Nima deymiz? Mana bugun G'ayrat akamiznikida katta to'y qilayotgan ekan, ulug'i nasib bo'lsa. Uli ham katta yigit bo'lib, otasiga xizmat qiladigan yigitlardan bo'lib chiqsin, bola-bolalarga nasib bo'lsa. Hamisha shunday to'ylarda berishni hammamizga nasib qilsin. Rahmat sizga. Aytganingiz kelsin. To'ylar qutlaylik. Qo'zg'ab ayting-da. G'ayrat akamizning uyida man ulug'i to'y qilayotgan ekan. Ulug' katta yigit bo'lsin, nasib bo'lsa soldat to'ylarida ham, kelin to'ylarida ham hammamiz shu xizmat qilaylik. Juda kerakli yigit bo'lib o'ssin. Aytganingiz kelsin. Ana aka siz ham aytib bering. Endi aytdi, cho'mishni olib endi men aytdim. Navbatcha. Cho'mishni tashvatdansi ha? Ovqat pishib turibdi mana. G'ayrat akam mana to'y boshlabdi. Yaxshi niyat qilib, nevaralarim nasib qilsa soldatda keyin to'ylarda xizmat qilib o'tiraylik-da. Mana go'sht pishdi. Kelaverma, yeyverma. Aytganingiz kelsin. Rahmat sizlarga. Yaxshimisiz, to'yga kelib qoldingizmi? Mana bugun ukamiz Abdunaqboyning katta o'g'li G'ayratboy kelini Shodiya ikkovman dasturxon ochib to'y qilib yotibdi, odamlarni chaqirib. Xudoga ming qanday shukr. Shukrlarga yetkazganiga shukr. Yurtimizning tinchligini bersin. Hamisha to'y deb shu uyga to'y deb kelaylik. Ular ham nasib qilsa bir vafoli bir o'zlariga o'qimishli bir yigit bo'lib chiqsin. Nasib qilsa topgan to'yga buyursin, ota-onalarga vafoli bo'lsin. Nima deyin? Shodiyanimni bir zot deyilganim yo'q. Ikkovi qo'sha qarsin, nevara suyib, chevara suyib, nasib qilsa hamisha shu uyga to'y deb kelaylik. Mana shu kelinlar ham nasib qilsa to'ylarga jetsin, kelin nevara olsin. Hammamiz shu kunlarga yetaylik-da, mana to'y to'ylarga ulashsin, uyi ham, joyi ham to'yli tom bo'lsin, to'yli nasib bo'lsa, mashinasi to'yli mashin bo'lsin, ular ham katta yigit bo'lsin. Xudojon shu kunlarga hammamiz yetkazsin. Ota-onam ko'rmadi, biz ko'ryapmiz, bolalari ko'rsin, huzur halovatini ko'rsin. Xudojon to'ylar to'yga ulash pulli bo'lsin. Mama siz ham osh qo'yib qo'ying. Hani kendini şöyle to'yla qutlaylik. Kecha somsa aytdi. O'ynasalar, o'ynamasin. Ayting, ayting. Qachon aytsangiz. Kecha aytdim. Yo'q, kattalar aytsin. Men nasib chiqaplar. Hammalarimiz chechalarni bir marta turasizda, aytinglar. Nasib chechasi qaplaydi. Ularni ayting. Dayla, ular checha. Aytchat, og'zim. Mana bugun ukam Shodiya, kelinim Shodiya, ukam G'ayrat. G'ayratjonning sunnat to'yi. Ikkovi qo'sha qarisin, hamisha to'yxona deb kelaylik. To'ylari qutlu bo'lsin, joylari to'ylari qutlu bo'lsin. To'yxona deb kelaylik shuni. Ular qizimiz. Assalomu alaykum baba. To'ylar qutlu bo'lsin. Amin. Salomat. To'ylar qutlab qo'ying. Gel qutlab jo'yani video qilyapti, duo berasan. To'y to'lasin. Nevaram yaxshi o'lim bo'lsin. Baban ketsin, yaxshi yaxshi babanlaring, mamalaring yaxshi o'tib ketsin, yetak hasib etsin. Ulg'an, tug'an bo'lsin, yetak hasib etsin. Allohu akbar. Aytganingiz kelsin. Nimangizni bering-da. Tilpaningiz. Topilma pichoq kerak. Sochbolta. Bugun o'zi bayram qilmagan edim, to'y bo'lib qoldi-da. Endi ertaga deymiz bayram. Ha. Assalomu alaykum, to'g'ri. Assalomu alaykum. Alaykum, yaxshimisiz? Gaplar kamera. Gaplar esa to'yda. Yo'q, yaxshi. To'yga kelar ekan, nevaraga. To'y. Nima deyman? Nevarani ham to'y sunnat to'yi nasib bo'lsa, armiya to'ylarida, kelin to'ylarida mana shu yoshlarga bekor bo'lib o'tiraylik, jon sog' bo'lsin, mana shu yigit enasiga, otasiga vafoli yigit bo'lib yetishsin-da. Evet, yosh niyatda to'y beryapti, to'ylarni yosh o'tkazaylik. To'yga keyingiz ham. Aytganingiz kelsin. Sizga ham rahmat. Rahmat sizga. Olduk. Şu emeklerdim hemşe daima toyuna qatnaşıp toyda oynayıp yürüyek. Toylar toyga ulaşıp yatsın. Ha? Gaplan yana deyman. Aytlaring. Mayli, sog'lik salomat bo'ling. To'y beryapti. Sunnat to'yi qutlug' bo'lsin. Malik ham nevaralarga beganib, shu ham so'zlasib to'y berib yotsin. Aytganingiz kelsin. Mayli, jon sog'lik bo'lsin, mana shu amak bo'lsin degan to'yxona bo'lsin, to'y deb kerak. Nasib qilsa baxt to'ylarini qilib o'tiraylik. Malik boyam uzoq yashasin, qo'shqarini qo'sha qarasin Malik boyam. Nega? Bor, uyda boraman. Voy, yo'q. Boshini gaplaydi. Boshini cho'ng'ib gaplaydi. Gapiring do'stim, gapiring. Man bugun G'ayratboyevkada o'tiribmiz. Shadiyan kelinimiz bilan G'ayratboyim. Men to'y dasturxon joygan ekan, to'y Dilshodjon, Dilshodbek. Dilshodbekning sunnat to'yi bo'lyapti. To'ylari qulli bo'lsin, yoshi uzun bo'lsin, nasib qilsin. Bobolariga o'xshab hajlarga borib kelsin. Nima deyin? Dasturxonlari ochiq bo'lsin, topgan to'yga bersin, hamisha shu xonada to'y qilayotgan. To'y kelaylik, to'ylar deb kelaylik, to'ylar qulli bo'lsin, hammamizga nasib qilsin. O'ngizlar shuning uchun yengizlar, ichingizlar savobi desin. Nasib qilsa hamisha to'yxona deb kelaylik, to'ylar to'yga ulashib to'y bo'lib yotsin. Siz ham mana bir boshdan gaplashib yerdan olasizmi? Shu kishi bir gaplashsin. Ha, mama gaplashsin. Mama gapir. Dasturxon g'ayrat bilan ochiq bo'lsin, hamisha non go'shtga to'la bo'lsin. Omon sog'lik, boylik bersin. To'ylari to'ylariga ulashsin, ulug'dan ko'p bo'lsin. Ularning qizlarning to'ylarida ham shu deb ora qatnashlik qilib, quvonchli, sevinchli o'tiraylik. Hammamizning ham to'ydan boshimiz chiqmay yuraylik. To'ylari eson omon yoshlarni tarqasin. Xudo qo'shgan qo'sha, mana qo'sha qarisin. Nima niyatda yurgan bo'lsa, niyatiga yetib tursin. Bu yoqqa o'tib olmaydi. Oladi. Gaplang do'sting, xudog'ay. Mana nasib qilsa, G'ayrat kuyovim bilan Shodina qizimning uyida katta to'y va tantana. Nasib qilsa bularni omon eson ullari, qizlari, ullari vafoli bo'lsin. Nasib qilsa to'y to'yga ulatsin. Nasib qilsa yana ham safarlari bexatar bo'lsin. Ulug' qizi ko'p bo'lsin yana ham. Omon eson to'ylar yaxshi o'tsin-da. Aziz asrimizning aziz onlari, aziz odamlardan so'raydi qadrin. Fursat g'animatdir shoh satrlarla, bezamoq chog'idir umr daftarin. Keldi ochilir chog'i, o'zligin namoyon qil, har chalak kishanlarni har tomon parishon qil. Maktab anjuman borg'il, unda fikr ochib gohu, ilmi fan tig'i birlan jahl bag'rini qon qil. Soyalarda sarg'aygan yuzlaring qilib gulgul, sen ham aqli donishmand, bazmini guliston qil. Nasib qilsa endi gullar gulib bo'lib o'tsin-da to'ylar. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Baba duo qiling, baba duo qiling, sizdan kattasi yo'q. Bismillahirrahmanirrahim. Malik nevarasi to'y qilayotgan sunnat to'ylarida niyat qilsin, niyatiga hasil bersin. Ularga, qizlariga, otalariga, enalariga sog'liq qilsin. Nima niyatim bo'lsa, to'yxona niyatgan bo'lsa, shu yigitlarim sog' salomat o'ynab kulib yursin. Otasiga, enasiga vafodor bo'lsin, niyatlariga hasil bersin. Shu bobolar qatori ilm o'tsin. Sog' salomat o'ynab kulib hammaga nasib qilsin. Ullari bormi, qizlari, nevara, chevaralari bormi, sog' salomat o'ynab kulib hammaga nasib qilsin. Tilamroq qil dushmanni bilsin, bilgan yeri jazo bo'lsin. Qavmidan, yo'midan yekib olsin. Buni yekib olsin. Nima niyatimizni Alloh salom asrab bersin, kelgan Allah. Ayting o'zingiz ham Xudo bor. Amin. Qo'shiq qarsin, nikohimizda qabul qilsin, bolalar ko'p bo'lsin, uyda ham to'yxona bo'lsin. Bizni o nevara ham to'yida katta bo'lib ketsin, bular armiya to'yida nasib bo'lsa, uylangan to'yda o'tirish hammamizga nasib qilsin. Hammalaringiz ham umringiz uzoq bo'lsin, qo'shganlaringizni qo'shab qarab, Xudo o'z panohidan bilan omon eson saqlasin. To'y ham omon eson. Amin. Baba. Amin. Mana bugun Abdumalik ukamizning ham to'ylari to'ylarga qo'shilsin. G'ayratboy bilan kelinimiz ham qo'sha qarisin. Nishon nevaramiz ham sunnat to'ylari qutlu muborak bo'lsin. Kelajakda parva hayotida yaxshi-yaxshi ishlarda, yaxshi-yaxshi turmushlarda yashamoqni nasib qilsin. Elimizning butun tinchligini bersin. Shu to'ylarimiz ham nasib qilsa yaxshi bo'lsin, sog' salomat bo'lsin. Shu o'tiranlarning nima niyatlar bo'lsa niyatlar yetib, to'y tomoshalarda o'tirma hammamizga nasib qilsin. Alloh barakali rahmat. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe La ilahe illa huve Parvardigor, xonadon sohiblaridan ushbu kunda niyatlar qilayotgan payg'ambarimiz sunnat bo'lgan ushbu sunnat to'ylari muborak bo'lsin. Xususan Dilshodbek nevaramizning ham umrlari uzoq bo'lsin, baxtli, taxtli yigitlar bo'lib yetishsin, nasib ro'za aylagan bo'lsin. Bobolariga, bobokalonlariga o'xshab nasib bo'lsa, mulla, hoji, insofli, tavfiqli, solih kishilar bo'lishini nasib ro'za aylagan bo'lsin. Xususan xonadon sohibi G'ayratboy nevaramizni ham tan joniga sihat, salomatlik, umrlariga barakatni nasib qilib, xushxon bilan qo'sha qad farzandlarining baxtiga shunday to'ylarni ko'pdan ko'p qilib yurish nasib ro'za aylagan bo'lsin. Xonadonlarda fayz, barakat, tan jonlariga sihat, salomatlik bersin. Xususan Allohumma atina sihatan va afiyatan va saadatan va rifqa va avladan solihan va ilman nafiyan va rizqan vasian va amalan maqbulan. Parvardigor olamni ushbu hidoyatda bizning mana shu boshlayotgan sunnat amallarini ham sog' salomat ushbu to'ylarni ham o'tkazib olish nasib ro'zaylar. Sallallohu ala xayri xalqi Muhammadin va ashabihi va azvajihi va zurriyatihi va sallam ya Robbi. Barakali rahmat. Alloh tamom. O'tiring bir kasa choy iching. Can sog'lik bo'lsin, G'ayratboy bilan Shadiyaning qo'sha qarasin. Dilshodbekning umri uzoq bo'lsin, nasib qilsa soldat to'ylarida, kelin to'ylarida, diplom to'ylarida o'tirar. Can sog'lik bo'lsinlar. Men ammam aytgan gaplarga qo'shilaman. O'tib gapirib turma, jon sog'lik bo'lsin. Nevraning sunnat to'yi bo'lyapti, to'ylar to'y olsin, nasib qilsa biz yigitlarga ham sunnat to'ylar nasib qilsin. Sizlarga ham rahmat, yaxshi xizmatinglar, to'ylarni yaxshi o'tkazinglar nasib qilsa. Yomon gaplardan bu. Videosini chaqiramiz. Ana videochi bir ishga qo'yasiz. Mayli. Kerak bo'lsa, sizda. Ana kerak bo'lsa, buni taqdirni haqida. Ana yulda. Assalomu alaykum. Yoshlar to'ylar mayrak, to'ylar qutlab qo'ying mana. Mana kengash to'yga mana bugun ukamizga to'y. To'ymagandan to'y beryapti. Bugun sunnat to'ylarida o'tiribmiz. Nasib bo'lsa maktab to'ylarida, armiya to'ylarida, kelin to'ylarida va shunday hammamizga muyassar qilsin o'tirishdi. Nima deyman, enasiga, otasiga, bobolariga yaxshi yigit bo'lib yetishsin-da, yigitga yurtga kerak yigitdan bir bo'lib yetishsin. Gaplarning. Qani, yana bir qo'shiq bermanmi? Ikki bo'lsa ichibsan, ana yana bering. Mana bir qo'yaq Tartıdın mı? Ha? Qo'sha bo'lsin, nasib qilsa, diplom to'ylarda, armiya to'ylarda hammamizni hozir birga rohatlanib. Aydanlarimiz bersin, ishlaringizda chiq bo'lsin. Shu yoqda joy bor edi, qanday yaxshilar bo'lmadi. Kimda qani? Kimda? Ana shularni kabi ko'rib edi. Yo'q, bundan ortiq Bir stol bo'sh. Bo'sh stol o'tiryapti. Açık olsun. Yaşlar toylar otlakıyorum. Shundayki el havas to'ylarni qilib yashang, bu dunyoda baxtli bo'lib yashang, bu dunyoda davrni surib. Azizlarim, go'zal to'y davramizga bugungi to'y berayotgan buyuk insonlarimiz G'ayratjon, Shodiyona hamda to'ychi bolamiz Dilshodjon tashrif buyuryapti. Joylarimizdan turib, qarsoqlar bilan kutib olaylik. Marhamat. Dunyoga kelding, bo'ldim butun, duolarim bo'lgan. Allohga shukrim aytarman har choq. Har kun duolarim joning bo'ldi sog'. Otangning onangning ori bo'l o'g'lim, Qur'onni qaytargan qori bo'l o'g'lim. Sog' omon ulg'aygin kamolin ko'ray, taqvodan nurlangan jamolin ko'ray. Bir umr baxtli bo'l yoningda turay, otangning onangning ori bo'l o'g'lim, Qur'onni yod qilgan qori bo'l o'g'lim. Bismillahdan başladım. Yaratganım assalom, Muhammadim ummatim, payg'ambarim assalom. Davramizning to'rida, qalbimizning qo'rida, izzatlar yerida aziz elim assalom. Diydor qadrini bilgan, ko'zlardan mehr ko'rgan, hurmat qilib to'yga kelgan mehmonjonlar assalom. Amma tog'a xalalar, opa singil og'alar, oshnajonlar, barchalar jon jonlarim assalom. Umr yo'li g'animat biling, hayot shunday go'zaldir ko'ring. Shunday to'ylarga, shunday to'y davralarga shukrlar qiling, go'zal to'y davramizga assalom. Yaratganim o'zingga shukr, shunday yaxshi kunlarni yaratgan taqdir degan so'zingga shukr. Menga nuri ne'mat qilib bergan o'g'il qizingga shukr. O'g'il qizlarimga nasib aylagan shunday to'ylaringga shukr. Go'zal to'yxonamizga assalom. Assalomu alaykum quyoshli ilimning qadri baland insonlari. Assalomu alaykum bugun to'yimizga tashrif buyurgan hurmatli buyuk mehmonlar. Mana bugun go'zal Shahrux to'y davramizda go'zal yoshlik opamizni ot obro'yi joyida bo'lgan buyuk insonlarimiz bo'lgan G'ayratjon Shodiyona bugun o'zini o'zlarining quvonchi, ko'ngillarining suyanchi, uyining tayanchi, kelajakning sohibi, sevgilarining payvandi bo'lgan o'g'illari Dilshodbekka el oldida dasturxon yozib katta to'y beryapti. Dilshod G'ayratjon Shodiyona bugungi to'y el oldida bergan to'ylaringiz qutlug' muborak bo'lsin. Ilohim sizlarga mustahkam sog'lik, sinmas iroda, shargoychi orzular, ketmas davlat, tugallanmas tinchlik, hamishalik baxt hamrohingiz bo'lsin. Qalbingizni Alloh, tilingizni bismillah, tilingizni iymon, qo'llaringizni Qur'on tark etmasin. Ilohim sizlarga kelajakda qalbingizga mehr oqibat, ko'zlaringizga ketmas nur, tani joningizga sog' salomatlik, ilohim farzandlaringizga omonlik, Allohning har bir ato qilgan diliga quvonch, shodlik, xonadoningizga fayz barakat ato qilsin. Bugungi tutgan farzandlaringiz to'ylari qutlug' muborak bo'lsin. Ilohim sizlarga ulg'aytirayotgan farzandlaringizning shirin so'zlari, bir-birlaringizning hamishalik sevgilaringiz ko'ngil tabiatingizga yo'ldosh bo'lsin. Omad yelkangizdan ketmasin, barakatli qo'llaringiz daromadga boy bo'lsin. Umringiz asrday uzun bo'lsin. Ilohim sizlarga nur ne'mat qilib bergan Dilshodjon kelajakda yurtga tayanch, ota-onasiga suyanch, g'ururi buyuk, nasibasi ulug' ilohim el oldida turgan, elimizga huzur bergan, ota-onasini boshida joy berib, jannatda yashashga bergan buyuk insonlar bo'lsin. Ilohim farzandlaringiz to'ylari qutlug' muborak bo'lsin. Ilmni qo'riqlagan o'g'lon bo'lgan farzandim, yurt chorlasa tosh o'tmas Usmon bo'lgan farzandim, ota-ona baxtiga omon bo'lgan farzandim, Alpamishda yurt so'ragan polvon bo'lgan farzandim. Meni yiqolmaydi sherlarning mardi, menga yanaşmaydi dunyoning dardi. Bunday qo'rqmaydigan dunyoni senga kim berdi desalar, osmonga ko'kragim kelib aytardim. Orqamda tog' kabi otam bor mening, Allohga ming shukr, onam bor mening deyardim. Shunday qilib yana bir bora farzandlaringiz to'ylari qutlug' muborak bo'lsin. Ilohim sizlarga Ka'ba ziyorati, Qur'on tilovati, duo ijobati, oxirat marabati, aql sajabati, tan salomatligi sizlarniki bo'lsin. Bugungi to'y berayotgan Abdu Malik akamiz hamda Sharafat momolari to'ylari qutlug' muborak bo'lsin deyman. Sizga sog'lik tilay Xudodan, yaratgan asrasin balo g'azodan, qo'lingiz tushmasin aslo duodan, hayotingiz nurlarga to'lsin. Bugungi sunnat musulmon to'ylaringiz qutlug' muborak bo'lsin deb go'zal to'yimizni ochib berish uchun bugungi to'yimizning hurmatli mehmonlaridan G'ayratjonning Halil bobosini Abduhalil akamizni so'z navbatiga hamda Dilshodjonning Nurmuhammed bobosini so'z navbatiga chorlaymiz. Marhamat. Ota onangiz yonida bir pas o'tirib, mehrli ko'zlariga bir qarab qo'ying. Dunyo ishlarini bir chekka qo'yib, ota onasi hayotlar ota onangizni asrang deb otajonlarimizni so'z navbatiga chorlaymiz. Marhamat. Qariyalar o'tmishimning oynasi, dardga malham har bir qilgan duosi. Birinchi so'z kattadan bu elimning qaydasi, so'zga keling. Tabriklab to'yimizni ochib bering, bobolarim, marhamat. Qarindoshlar, tanishlar, mehmonlar, meni hammalaringizni to'yga kelganlaringizga rahmat. Umrlaringizni hammalaringizga to'y bo'lsin. Bizni bu nevalar to'y ekan, G'ayrat bilan Shadiyani o'g'lim qo'sha qarsin, yana nevara chevarasi o'tkasin. Bu nevarani to'y yana o'g'lim meni shunday bo'lsin. Uylangan to'yda, armiyaga ketgan to'ylarda ham o'tirishda nasib qilsin. Hamisha uyda to'y qilamiz. Ularga uzoq umr yashab, katta umr uzoq bo'lsin, hamisha uyda to'yxona bo'lsin, to'ylar ochiq e'lon bo'lsin. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan aziz mehmonlar, mezbonlar. Mana bugun Abdumalik ukamiz bilan Sharafat kelinimizning katta o'g'li G'ayratjon Shadiyon kelinimiz bilan mana nevaramiz Dilshodjonga katta sunnat to'y berib o'tiribdi, erka dasturxon joyib. Mana shu to'yga tashrif buyurib kelganlarimiz uchun, izzat hurmat uchun barchalarimizga shu to'y egalari nomidan tashakkurlar aytamiz. Mana shu Dilshodbekning ham umri uzoq bo'lsin, baxtli, taxtli elimizga, yurtimizga, qori xalqqa yarayotgan yaxshi yigit bo'lib yetishishiga nasib bo'lsin. Mana shu bugungi oqshomimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Barchalaringizga mana shu bugungi to'yda yaxshi ishtirok etishdan nasib bo'lsin. Mana shu xonadon sohiblarining barchalariga ham tan jonlariga sihat salomatlik, umrlariga barakatlar nasib etsin. Mana shu to'yga xizmat qilayotgan barchalarga ham Alloh taolo quvvat berib, shu to'ylarni sog' salomat o'tkazib olishni nasib etsin. Barchalaringizga ham diqqatlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat, niyatlaringizni farishtalar himoya qilsin, ko'ngil eshigini oching kattaroq. To'yimizga mehmon kirmay ketmasin, faqat duo qiling, muqaddas duo. To'yimizga ko'zlar tegib qolmasin deb bugungi sunnat musulmon to'ylarimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Yaratgan Allohim har kuni qo'llab, yomondan yiroqlab, yaxshiga yo'llab, yaqinlar baxtiga sog' omon qo'llab, Xudo har kuni omadingiz bersin. Bugungi sunnat to'ylaringiz qutlug' muborak bo'lsin. Barcha orzularga yeting ilohim, armondan yiroqda bo'ling siz doim. Panohida asrasin qadr Xudoyim, baxtli bo'ling ilohim, baxtli bo'ling. Bugungi Dilshodjonning sunnat to'ylari qutlug' muborak bo'lsin deymizda to'ylarimizga boshlaymiz. Shukrona dunyoni yaratgan, shunday go'zal olamda bizni inson qilib yaratgan, ya'ni Nur G'ayratjon Shadiyonaga nuri ne'mat qilib bergan Dilshodjonga Allohga ming bora shukrlar deb Dilshodjonning bugungi to'ylarini boshlaymiz. Taqadiga tog'lar egar boshini, taqdiri ko'p sinaydi el bardoshini. Qo'shiq bilan yo'l ko'zlar yoshini, elimda shundayki to'ylar ko'paysin, to'yimizda san'atkorlar kuylasin deb Va bugungi to'yimizda video kamerachilarimiz, san'atkorlar va men xizmatdamiz. Hurmatli buyuk mehmonlar, sizlarning bugungi to'yimizga, bugungi to'y egalarimiz izzati uchun sizlarning ham xizmatlaringiz buyukdir. Barchalashib bugungi buyuk insonlarimiz uchun shunday xizmat qilib qolaylik, to'ylarimizni go'zal qilib o'tkazaylik deb navbatli san'atkorlarga davramizni siz kelgan hurmatli buyuk mehmonlarga chorlayman. Marhamat. Eski şehir köçelerini. Rahmat. Farzandlarim mening jon rishtalarimdir. Allohga omonat farishtalarimdir. O'g'lim tobutim ko'taradigan suyangan tog'im, qizlarim jannatga o'tkaradigan malhamimdir. O'g'lim qirolimdir, ko'nglimga malham, qizlarim qasrimdagi go'zal malikam. Duo qilaylik, o'g'il qizlarimdan baxtlar ketmasin. Duo qilaylik, o'g'il qizlarimdan omadi o'tmasin deb yana bugungi qizlarimiz Dilshodboyning opalari Dildoraxon, Shasanam Oygul Dilshodjonni tabriklab qo'shiqlar aytar ekan. Marhamat qizlarimiz. Thank you. Nurmuhammed bobosi, Baraka momasi, Abduhalik Abdumalik bobosi, Sharafat momasi, Sherali jezasi, Munis xalasi, Madina xalasi, Nasiba yangasi, Xalida yangasi, Rustam tog'asi, Bobomurod tog'alarini to'y davramizga chorlaymiz. Marhamat. Onajonim kelib payingga bir tiz cho'kay, meni boqqan qo'llaringga bir o'payin. Otajonim ko'zingizga nur bo'layin, siz yurgan yo'llarga gullar to'kayin. Onajonim tilagim bor alohida, Alloh sizni qo'rasin-da panohida. Boshqa bosh qo'ysam g'amlar chekiladi, siz bor yerlarda g'am alamlar to'kiladi. Otajonim 80, 90, 100 ga kiring, onam bilan qo'sha qarib el oldida birga yuring. Bobojonlar, momojonlar, to'ylar muborak, to'nlar muborak. Farzandingiz baxtingizga omon bo'lsin, bag'ringiz butun, qalbingiz bearmon bo'lsin. Dasturxonda non uyingizda mehmon bo'lsin. Sizga kim kelsa to'yga deb kelsin. Yana bir bora to'ylar muborak bo'lsin. Jaranglaydi, yangraydi san'atkorlar torlari, hech qachon tugamaydi elimning yor-yorlari. Bu oqshom to'yimizda kuy qo'shiqlar yangraydi. Yana sizlar uchun jon kuydirib Shahruxjon mehribon oy kuylaydi deb navbatni san'atkorlarga davron mehmonlarga chorlaymiz. Gilasına sochim tolasidan. Aybing seni qo'yim chiroyli tuqqan, jansi jonim shamol esa shamoldan, daryo esa daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan, rashk qilaman rashk qilaman undan. Jansi jansi jansidan, Aybing seni qo'yim chiroyli tuqqan, jansi jonim shamol esa shamoldan, daryo esa daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan, rashk qilaman rashk qilaman undan. Jansi jansi jansiran, rahming kelsin bir onani onasiga. Axir meni bir o'zimni saraladi. Ariqlarda layqa suvlar oqar edi. Menga o'sha janzi yoqar edi. Daraxtlarda gullar gullar ochar edi. Lablarida o'pkim kelar shunaqangi shakar. Janzi, janzi, janzira. O'sha janzi yoqar edi. Daraxtlarda gullar gullar ochar edi. Lablarida o'pkim kelar shunaqangi shakar. Janzi, janzi, janzira. Neriyasi masti masti da dil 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 divana. Janzi, janzi, janzira. Kuyimlar sochib tolasidan Aybing seni onang chiroyli tuqqan janzi jonim. Shamol esa shamoldan, daryo toshsa daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan, rashk qilaman, rashk qilaman-da. Janzi, janzi, janzira. Neriyasi masti masti divana. Janzi, janzi, janzira. Janzi, janzi, janzira. Neriyasi masti masti divana. Janzi, janzi, janzira. Barkalla rahmat, tulum tashib o'ynagan o'yinchilar. Farzandim deb yemaganin yedirgan, dilbandim deb kiymaganin kiydirgan, qora ko'zim kam bo'lmasin deb o'stirgan, meni bu baxtli kunlarga yetkirgan bu mening onam, bu mening onam. El oldida jaranglatib to'y bergan bu mening otam, bu mening otam. Dunyoda barski aziz insonim olamni shodlikka to'ldirib yashang. Allohim shunday o'g'illarni, shunday to'ylarni ravo ko'rgan ekan, el oldida hamisha kulib ham kuldirib yashang deb oshna do'stlarimizdan yana g'ayratli oshna do'stlardan Azizbekni so'z navbatiga chorlayman. Marhamat. Bizim qo'shiqchi kelin Gorkon! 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 Bizim o'yinimiz. Gorkon! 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 Ey, mo'lla, sen o'zing. Dengizning qirg'og'i, tog'ning cho'qqisi, yo'llarning oxiri degan yeri bor. Allohim shunday yerlarda osmonning sig'ar degani oshna do'stlarimizdan davomida marhamat. Bo'lsin bahordek fasling, buyuk insonlar bo'lsin ulg'aytirgan masling, el so'rasa bo'lsin haqiqiy asling, but boshimda toj kiydiring bo'lsangiz haqiqiy do'stim. Oshna do'stlar, rahmat. So'z navbatini Shodiyonaning oilasi yana opa singillari, aka ukalari nomidan Pari singlimizni so'z navbatiga chorlaymiz. Ummatimni qilolmaydi xor, hech kim menga berolmas ozor, yonimdan chiqmaydi g'amlar, chunki mening jigarlarim bor deb Shodiyonaning jigarlari nomidan marhamat. Salom qadrli mehmonlar, Shugut Murodovlar mashqalasida ulu to'y, ulu dabara. Shunday sebepkari bolan Dilshodbekni siz yurakdan qutlayarın. Dayılar ve teyzelerinin adından küçücük sovg'amız vardı. Şunu qo'shilmaga ruxsat edin. To'y e'lonini o'rtaga chaqirgan. To'y egalari to'y davramizning o'rtasida turing, marhamat. Jigarlarimiz nomidan sovg'alarimizni beramiz. Thank you. Bobojonim, onajonim shakar qandlardir. Ammajonlar, xolajonlar to'ylari muborak. Umringiz o'tgunicha g'amlar eshik qoqmasin, qayg'u hasrat izlasa-da uyingizni topmasin. Ostonangiz to'lib tursin mehr ila muhabbat, sizga doim hamroh bo'lsin sog'lik, tinchlik, baxt, omad. Bugungi sunnat to'ylar qutlug' muborak. Shadiyanajon, G'ayratjon to'ylari muborak, to'nlar muborak. Ilohim sizlar qo'sha qarib yuzga yetib, farzandlaringiz baxtiga quvonmoq nasib qilsin. Yurakdan quyilib kelmoqda g'azal, ota-ona qo'ynida baxtiyor o'sgin, nur to'la ko'zlaring ko'rmasin zavol deb Bobomurod tog'asidan farzandlarimizga, ya'ni bolalarimizga 50 ta priz. Bolajonlar, prizga barchangiz marhamat. Bobomurod tog'asi nomidan bolakaylarimizga priz. Munis xalasi nomidan $20. Rinat oshnasi nomidan 50 manat. Narka xalasi nomidan $20. Rinat oshnamiz nomidan $50 prizlar kelib tushdi. Shundan yaxshi o'ynagan o'yinchilarimizdan Danaxal opa, Jarqin opa, Rana, Aysahat Ayimxal opa, Ziyada opa, Hayitgul, Bibisafa ammasi, Feruza amakisi, Kamila, Gülayim, Aybulak, Sümbüle, Barna, Gülbadam, İzoz, Süleyman, Babacan, Alican, marhamat prizlarga. Dilimda dard bo'lsa ham farzandim uchun kulib yashayman. Yashash og'ir kelsa-da farzandlarim uchun kulib yashayman. Boshimdan toj oshsa-da farzandim uchun kulib yashayman. Ko'zimdan yosh oqsa-da farzandlarim uchun kulib yashayman deb bugungi to'yimizda xizmat qilgan xizmatkorlarimizga to'nlarimiz Sanavar, Feruza, Gulzada, Tajixal opa, Salomat, Uldana, Ulbul, Maqsuda, Azamat, Jabbor, Jalil, Jamil. Marhamat, to'nlarimizga beramiz. Sanavar, Feruza, Gulzada, Tajixal, Salomat, Uldana, Ulbul, Maqsuda. Yelib-yelpib xizmat qilgan xizmatlaringizga kattadan katta rahmatlar. Sizlar ham katta to'ylar qilib xizmatlaringizni to'ylaringizda qaytarlaylik. Ilohim, taxti Sulaymondir, balanddir taxt ota deb atalgan martabali baxt. Otali farzandlarning boshlari bunyod, meni ko'kka termilib kutmayman madad, chunki madadkorim otajonim obod. Onam ko'zimga nur, yo'limga ziyo, onam buyuk inson, farishta giyo. Onam qo'l ochib men uchun qilganda duo, jannatga aylanar men yurgan dunyo. G'ayratjon Shodiyonalar to'ylaringiz yana bir bora qutlug' muborak bo'lsin. Boshlaringiz g'am ko'rmasin, ko'zlaringiz nam ko'rmasin, hech narsangiz kam bo'lmasin, boshingiz to'ydan chiqmasin. To'yimizda yana san'atkorlar kuylasin deb davramizni sizlarga, navbatni san'atkorlarga beraman. Marhamat. Yandım axır, soldim axır, yo'llaringda oldim axır. Man ishqingda, ey man ishqingda, yandir yanam, suydim axir. Yandım axır, soldim axır, yo'llaringda oldim axır. Man ishqingda, ey man ishqingda, yandir yanam, suydim axir. Qora ko'zi yuragimni yaraladi, sochlaringdan nastaralar taraladi. Unga oshiq 11 do'stim orasidan, axir meni bir o'zimni saraladi. Qora ko'zi yuragimni yaraladi, sochlaringdan nastaralar taraladi. Unga oshiq 15 qizlar orasidan, axir meni bir o'zimni saraladi. Qora ko'zi yuragimni yaraladi, sochlaringdan nastaralar taraladi. Unga oshiq 11 do'stim orasidan, axir meni bir o'zimni saraladi. Qora ko'zi yuragimni yaraladi, sochlaringdan nastaralar taraladi. Unga oshiq 15 qizlar orasidan, axir meni bir o'zimni saraladi. Ariqlarda loyqa suvlar oqar edi. Menga o'sha jonzi yoqar edi. Daraxtlarda gullar ko'rsak ochar edi. Lablaridan o'tgim kelar shunaqangi shakar edi. Jonzi, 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 soching tolasidan. Kelsin bir onini bolasiga. Canım aldı, otları saldı, kanat kalem kaşların hayalım aldı. Gel bana kara, saçların kara, yaman çıraylı sana gözlerin kara. Ah canım aldın, otları çaldın, kalem kalem kaşların hayalım aldı. Gel bana kara, saçların kara, yaman çıraylı sana gözlerin kara. Kadamını basıp dana dana, gene diyorum ben tamana, çalamam sen için gitara. Tamara tamara tamara, kademini basın dana dana, gene diyorum ben tamana, çalamam sen için gitara. O'sha janze yoqar edi. Daraxtlarda gullar gullar ochar edi. Lablaridan o'tkir kelar shunaqangi shakar. Janze, janze, janzira. It's my life. It's my life. It's my life. Just leave me alone. It's my life. Slay, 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 yeah. Suyunchilar sochiq tolasidan Aybing seni onang chiroyli tuqqan Janzi jonim shamol esa shamoldan Daryo toshsa daryodan Yomg'ir yog'sa yomg'irlardan Rashk qilaman rashk qilaman-da Janzi janzi janzira Miriyasi masti masti da dari dil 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 divana Janzi janzi janzira Janzi janzi janzira Miriyasi masti masti da dari dil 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 divana Janzi janzi janzira Yo'qligimdan birga o'sgan to'ldirib toshib o'ynagan o'yinchilar yana bir bora to'ylar qutlug' muborak bo'lsin. Shodiyanajon, G'ayratjon bir mutabar manzilga yeting. Yaxshilik yo'llardan siz yashab o'ting. Ortingizdan bir o'chmas iz qolsin desak, ilohim shunday o'g'lingiz bor dunyoda. Umr o'tayapti, yashayapmiz kam-kam. Yaxshilik qilishdan qo'l cho'zmaylik hech ham. Sizlarga har tong, har shom solih farzandlar tiladim. Ilohim umringiz xayrli bo'lib, bir mutabar yana 100 ga yeting deb Muhriddin bo'lasini, ya'ni soldat bo'lasi nomidan 20 manat prizlarimiz kelib tushdi. Rahmat, to'ylaringizda qaytsin deyman. Onam dunyodir, mehr to'la daryodir, yo'limga nur to'shagan bir umrlik ziyodir. Otam daraxt, jannat poyindagi baxt, otam obodda obod, mening qaddim balanddir deb yana boqqan onalarimiz Munis xolasi, Sherali jizzasi, yana boqqan ota-onalarni to'y davramizga chorlaymiz. Munis onasi, Sherali otasini yana Dilshodjonning, Dildaraxonning, Shahsanam oyning boqqan onalari Munis ham Sherali. Marhamat otalariga Dilshodjonning nomidan to'y sovg'alarimizni topshiramiz. Rahmat boqqanlaringizga ming bora rahmatlar, to'ylaringizda qaytsin, umringiz davomida Dilshodjonlar hamda sizlar uchun xizmat qilib o'tsin, rahmatlar deymiz. Dengizning qirg'og'i, tog'ning cho'qqisi, yo'llarning eng oxir tugar yeri bor. Do'stlik torini bog'ladingmi inson olib ket bir umr, bir umr zinhor va zinhor deb oshna do'stlarimizni Dilshodjonning to'yidan to'nlarini kirgizishga chorlaymiz. Azizjon, Ruslan, Erkin, Isroil, Shonazar, Ruslan, Faxriddin, Baxtiyor, Qulsahat, Azizbek, Dinara, Gulchak kelinlarimiz bilan birgalikda oshna do'stlarimizni to'n kiyishga chorlaymiz. Marhamat. Dilshodjonning to'yidan to'yanalar. Oshna do'stlarimiz to'y davramizga, kelinlarimiz ham to'y davramizga marhamat. Otangni odoqla, onangni asra, uyingning jannati baxtingni asra, joningning chirog'i bolangni asra, qayerda bo'lsang ham oshna do'stlaringni asra. Oshna do'stlarimiz to'ylari muborak, to'nlari muborak deymizda prizlarimizga o'tamiz. Yaxshi o'ynagan o'yinchilar, yana to'yimizda xizmat qilgan o'yinchilardan Aysifat opa, Gulindam, Gulshin, Gulshin opa, Barchin, To'xtash, Zarifa, Nasiba, Gulshon, Nargiza, Dilara, Feruza, Gulbadam, Shakar, Malika, Matluba, Jemal, Sanjar, Ayjemal, Nurjemal, Kumush, Muhabbat, Guljemallarni prizlarga chorlaymiz. Marhamat. Ismi Gul, Madina, Dilafruz. Ismi Gul, Madina, Dilafruz. kelinimizga 20 manat, go'zal kelinimizga 20 manat, Azizbek oshnamizga 10 manat berasiz. Marhamat. Topganini qo'y, mayli qadam uzatma diydorimga to'y. Ostonangni to'ldirib ko'rsatganda bo'y, ilohim mollar so'yib murovat qil oshna do'stlarimizga deb bir mol priz oshna do'stlarimizga marhamat. Hammasi chiqing. Jannat hidi kelsin uyingizdan, o'g'il qizlaringiz o'ynab kulsin uyingizda, dunyongiz nuriga to'lsin uyingizda, ketma-ket to'ylar bo'lsin uyingizda. Ilohim farzandlaringiz to'ylari qutlug' muborak bo'lsin. Farzandingiz borligi davlat emasmi? Shirin kulgilari rohat emasmi? Ota-onaliging savlat emasmi? Oilang butun bo'lsa jannat emasmi? G'ayratjon ota-ona, otangiz bor, qanotingiz bor, onangiz bor, jannatingiz bor, o'g'lingiz bor, davlatingiz bor, sevgan yoringiz bor, farovon baxtingiz bor, el ichida baland g'ururingiz bor. Bugungi to'ylar qutlug' muborak bo'lsin. Ilohim sizlarga 60ning payg'ambar yoshlari, 70ning qarilik yoshlari, 80ning ming oy to'ylari, 90 bilan to'qnashib, 100 bilan yuzlashib, el oldida eng mehribon ota-ona, eng qadrli qaynona, qaynota, eng buyuk insonlar bo'lib yurish nasib aylasin. Farzandingiz ilohim kelajakda yurtga tayanch, ota-onasiga suyanch, g'ururlik nasibasi to'liq inson bo'lsin deb farzandlaringizni yana o'g'il qizlaringizni olib shirinlik tortlarimizning boshiga o'ting. Shirinlik tortlarni kesishaylik. Kaç kaç. Dostlar sağ olsun. Limanlar sağ olsun. Shirin shakarlar bo'lib yashamak nasib qilsin. Ilohim, to'rtday shirin bo'lib elamimizda shirin, el havas qilingan oilalarning biri bo'lib yashab ilohim. Farzandim deb yurganing yedirgan, dilbandim deb kiymaganing kiydirgan, qara ko'zim kam bo'lmasin deb o'stirgan, bugun el oldida katta to'y bergan, bu akam, bu akam. Niyoz mehmoningizni chalqimsiz, Alloh yaxshimisiz, Alloh bormisiz ey, Alloh zo'rmisiz ey, Alloh chalqimsiz, Alloh yaxshimisiz, Alloh aziz yashang, Alloh uzoq yashang, Alloh chalqimsiz, yaxshimisiz, bormisiz ey, zo'rmisiz ey, Alloh chalqimsiz, yaxshimisiz, aziz yashang, uzoq yashang, Alloh. Ay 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 ay, девушка. O'ynaymiz, kulamiz, ko'ralar baxti uchun, baxtini taxti uchun, do'stlarni shaxti uchun. Ikimiz musofirda do'stlarni sog'liqini, vatandan uzoqda yurganimni sog'liqini. To'yingda borolmadim, yig'inda bo'lolmadim. Salom alaykum meni do'stlarim, ey do'stlarim. Rahmat san'atkorlar, rahmat to'lib tashib o'ynagan o'yinchilar, farishtalar umr bo'yi boshingizni silab tursin. Duo qiling, kecha kunduz sizga umr tilab tursin. Baxtli bo'ling, bir umrga yaxshi kunlar nasib qilsin. Yaratganim barchamizni panohida asrab tursin. Bugungi Dilshodbekning sunnat to'ylari qutlug' muborak bo'lsin deb Gulzoda anakimiz qolib ketibdi. Gulzoda anakimizni so'z navbatiga chorlaymiz. Marhamat. Biling g'animatmiz bir-birimizga. Dunyoda mehrdan kuchli nima bor? Yaxshi so'z aytishdan to'xtamang zinhor. Bizni bog'lab tursin mehr va diydor. G'am ko'rmang, bu dunyo turguncha turing. Farzandlar baxtiga quvonib yuring. El oldida farzandlaringizga shunday katta to'ylar bering. Ilohim bugungi to'ylar muborak. Keling Gulzodaxon. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana bugun amakimiz G'ayratjon bilan Shadiyada kelinimizning o'g'li Dilshodbekning sunnat to'yi. Men bu to'ylari bilan qutlaymiz. Nasib qilsa Dilshod degan umri uzoq, joni sog', shu elimizga kerakli odamlar yetishtirsinlar. Amaklar ortidan ajr savobimiz bor, shu Shadiyam bilan G'ayratning bilan chaqirib. Nasib G'ayratjon, nasib bo'lsa, yeta nasib qilsa, ilk son tanrisi bizdan oshlanmoqda. Nasib eng katta to'ylardan nasib qilsa, saylab qo'yib olasiz, nasib qilsa, ertaga davom nasib davom qilib, biz oshlan nasib qilsa, shu to'y qildi, nasib qilsa, hammalarimiz shuni niyatga ketingizlar, ilk sonni qo'yib, qo'ygan saylab olingizlar. Iziga to'y iziga davom qilmoqda. Izi bor. Izi nasib bor. Go'rkam! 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 Ehtirom etganda ehsonlaring bor, beshik tili jon islomlaring bor, Qur'onni qaytargan avlodlaring bor, to'g'ri yo'lni tanlagan aziz eling bor. To'ylari muborak deymiz Elmurodovlar oilasiga. Ulg'aytirgan o'g'lonlaring qaysi yigitdan kam, qizlaring qo'shiroy yuzdan o'tsa ham. Ilohim bir umr to'ylar qilib tuting, to'ylari muborak deymiz Elmurodovlar oilasiga yana bir bora to'ylar muborak. G'ayratjon, Shadiyani oy, ilohim bugungi to'ylaringiz yana bir bora qutlug' muborak bo'lsin. Allohim boshingiz davlatli, ostonangiz barakatli, qo'llaringiz daromadli, ilohim ishlaringiz omadli, farzandlaringiz sog'liq, umringiz xayrli bo'lsin. Ilohim sizlarga shunday baxtlar ato qilsin, elimiz havas qilgan baxtlar ato qilsin. Farzandingiz baxtingizga omon bo'lsin, bag'ringiz butun, qalbingiz bearmon bo'lsin, dasturxonda noningizda mehmon bo'lsin, sizga kim kelsa to'yga deb kelsin. O'g'lim bardir bar yerimi tuzatacak, sog' bo'l Alloh beren davlati uchun. Qizim bardir ichim-dashim bezajak, sog' bo'l Alloh beren jannati uchun. Quvon shukr etgan perzentlarimning barina, Quvonyarin el o'ngida uli to'y beranima. Bir var yetirsin çoğluk bağına, sağ bol Allah'ım perzentlen toyuna yetirelim için. Gayratcan, Şadiyana ay, Şarapat apa, Quda baba bir gün keldik bereketli to'yxonangizga. Allohga ming shukr diydor ko'rishdik to'y bahonasida. Fayzli to'y dasturxoningiz boshida sizlarga, farzandlaringizga, nabiralaringizga qilingan barcha duolarga amin qilaylik. Yana qachon sizniki yo'l olsak to'yga deb kelaylik. To'ylar qutlug' muborak bo'lsin. Jannat hidi kelsin uyingizdan. Farzandlaringiz o'ynab kulsin uyingizda. Dunyongiz nurga to'lsin uyingizda. Ketma-ket to'ylar bo'lsin uyingizda. Ilohim bugun farzandlaringizga sunnat to'y bergan ekansizlar. Farzandlaringizga diplom to'y, armiya to'y, baxt to'ylar ilohim sizlarga nasib qilib, barchamizga kelmoq nasib qilsin. Yana bir bora to'ylar muborak bo'lsin deb to'y duosini qilaylik. Mahmud akamizdan to'y duosini eshitamiz. Marhamat. Mana to'ylarimiz ham nasib qilsa yaxshi o'tib, hammasi bo'lsin. G'ayrat nevaramiz, Sadiya kelinimiz, qo'sha qarinlar, nevara, chevara, sevgilimlar nasib qilsa, biz nevaramiz ham katta yigit bo'lib, davlatimizga eng kerakli yigit bo'lib yetishsin nasib qilsa. To'ylarimiz to'yga ulashsin. Nasib qilsa hamisha to'y nimalarimizda to'y deb kelaylik. Amin. Sunnat to'yini nasib qilsa, armiya to'ylarini, diplom to'ylarini nasib qilsa, kelin to'ylarini birgalashib o'tkazib o'tiraylik. Baxtli bo'lsin, taxtli bo'lsin. Butun narsa baxtli bo'lsin. Sog'lik, sog'lik olsin. Rahmat barchamizni o't bolasidan, suv bolasidan, ko'ngil qarasidan Alloh o'zi qo'llasin. Alloh sizlarni bir umrga yaxshiliklar bilan siylasin. Sizlarga baxt, omad, kelajagingizda hamisha yaxshiliklar oldingizda ostona bo'lsin deb yana bir juft qo'shiqlar bilan to'ylarimizga yakun yasaymiz. Ertaga qaytmaydi, Yasharib yuringda. Dadajonim mana, onajonim mana, olamda ikkingiz yagonam mana. Dadajonim mana, onajonim mana, hali ham yonimda parvonam mana. Hech nima yetmaydi, borimni berayman, o'pib erkalayman, siz uchun bugun shu shuhudan kuylayman. Dadajonim mana, onajonim mana, olamda ikkingiz yagonam mana. Dadajonim mana, onajonim mana, hali ham yonimda parvonam mana. Dadajonim mana, onajonim mana, olamda ikkingiz yagonam mana. Dadajonim mana, onajonim mana, hali ham yonimda parvonam mana. Dadajonim mana, onajonim mana, olamda ikkingiz yagonam mana. Dadajonim mana, onajonim mana, hali ham yonimda parvonam mana, hali ham yonimda parvonam mana. To'y egalariga ham katta rahmat, mehnat qilgan uchun hammalaringiz ishlaringizga yaxshi duo aytaman.